assalomu alaykum mana bugungi videodan boshlab xudo xolasa klasslar bilan ishlashni boshlaymiz ya'ni deyarli xudo xolasa Flutterga shularni klassni yaxshilab o'rganganimizdan keyin Flutterga sekin o'tsak ham bo'ladi qaranglar klass o'zi nima klass bu e, nima uchun ishlatamiz deylik oldin birinchi savol klass nima uchun ishlatamiz klassni biz o'zimizni tiplarimizni yaratamiz xuddi qaranglar mana int son qilardiku o'tgan gali videolarda int qildik keyin string qildik misol uchun son ikkia tenglashtirdik ikki tenglash buni bitta string oldik bunga buni tenglashtirdik xuddi shu mana bu int stringga o'xshatib o'zimizni nima qilamiz o'zgaruvchi turlarimizni xohlasak kashf qilamiz yaratb yaratib olib ishlatishimiz uchun bizga klass kerak bo'ladi klasslarni bugungi videodan boshlab xudo xohlasa tushunib o'tishimiz kerak klassni e'lon qilish qanday bo'ladi qaranglar mana bu tarzda klasslar e'lon qilinadi vayt maindan tashqari holatda klass qilamiz klass e, nimasi bor kalis so'zi bor ho'p endi misol uchun klassga nima qilamiz nom berishimiz kerak klassga nom berishimiz uchun misol uchun birinchi klass deb nomlaylik yoki birinchi deylik shunchaki va klassna oxirgi narsasi bor o ochib yopamiz va bizda klassimiz nima bo'ldi yaratildi endi yana bitta narsani aytib o'tishim kerak mana bu joyda keyingi videolarda xudo xohlasa boshlayman ekstent qilib obyektdan keladi obyektdan kelibqara yana xato bermadi bu nima uchun ekstense obyektdan qildik ya'ni yangi kal kirib kelishni boshladi nima Yani klaslar, endi klasslarni o'tganimizdan so'ng bizda meros olish tepaga ma'lumot jo'natish palmorfizm obcasting degan narsalar endi kirib kelishni boshlaydi shuning uchun ekstent bugungi yangi solardan ekstent bo'ldi klass ego ekstent nima ekstent bu qaranglar e, klasslarimizi ichidagi klassimizni ichida to string e, in parse e, ya'ni nima deydi aytaylik vali run time type shunchaki nima deydi Iı, borki. metodlar borku o'zimiz tabiiy metodlar o'tgan videolarda misol uchun int qilaylik int tipidagi o'zgaruvchini stringga olib o'tishdagi metodlar ishlash uchun obyektdan ekstent qilinadi lekin biz bu mana buni yozmasak ham avtomatik tarzda eksena ustiga olib boramiz birinchi nimadan klassdan ekstent bo'lyapti bir birinchi birinchi klass turibdi endi bu biz mana bu joyga ekstent qilib turib objekt qilib qo'ysak ham bizda xatolik bermaydi xatoligini hozir aytib o'tganimdek nima uchun biz extend obyektdan yozib qo'ydik e, klassimizni ichida to string in inparse yoki runtime tapga o'xshagan e, metodlar ishlashi uchun shuning uchun extend qilib qo'ydik va buni qilmasak ham nima bo'lar ekan ishlayverar ekan chunki orqa fonda avtomatik tarzda baribir obyektdan extend bo'ladi e, ya'ni bu qo'shimcha ma'lumot sifatida aytib o'tdim endi qaranglar klassni o'tganimizdan keyin yana bitta kaso bu konstraktorlar aytiladi konstraktorlarni nima uchun ishlatamiz klasda konstraktorlarni biz ikkita maqsadda ishlatamiz asosan birinchisi klassimizni chaqirishimiz bilanoq o'sha ishga tushadi konstraktor ishga tushadidava klassni ichidagi amallar berilgan algoritmlar ishlashni boshlaydi birinchisi ikkinchisi esa klasga ma'lumot jo'natish uchun konstraktordan foydalanamiz ekan buning uchun konstraktorni bugungi videomizda konstraktorlarni tanishtirib o'taman va videoimizni davomlaymiz xudo xohlasa qaranglar string oddiy misol bitta string konstraktorl nam misol uchun ism bo'lsin ism bo'lsin nima bo'lsin ismi misol uchun flatter bo'lsin va tanitdik ikkinchisi esa nima bo'lsin int bo'lsin yoshi bo'lsin misol uchun flatterni yoshi misol uchun aytaylik uch bo'lsin yoki to'rt bo'lsin farqi yo'q to'rt bo'lsinda nima bo'ldi mana bu narsa konstraktor hisoblanadi qaranglar mana bu narsani o'zi konstraktor hisoblanadi endi buni qanday ishlatamiz hozir aytib o'tganimdek biz klassni chaqirganimizda konstraktor avtomatik tarzda ishga tushishi uchun biz konstraktor ishlatamiz deymiz ekan endi qaranglar konstraktor ishlash uchun birinchi degan narsani qaranglar mana birinchi deb chaqirishimiz bilanoq bizda chiqib keladi va qausni ochib yopamiz qaranglar qausni ochib yopganimizda bu nima mana bu narsa konstraktorga aytiladi endi qaranglar e, aytaylik pastda print qilaylikda birinchi ya'ni boshlanishini print qilaylikda ya'ni o'sha o'zimizda print odatimizdan foydalanamiz nima qilaylik ismni chiqarib ko'rsin ikkinchisi esa print nimani chiqarib ko'rsin yoshni chiqarib ko'rsin ekranga va xuddi funksiyaga o'xshab klassni mana bu joydan chaqiramiz endi yana bitta klass juda ham katta mavzu shuning uchun boshidan boshladim asosiy narsalarni klassni ishlatishimiz uchun biz undan instance olishimiz kerak instance degani bu aytaylik ildiz ya'ni klassdan ildiz olishimiz kerak buning uchun nima qilamiz klass nomini yozamizda klass nomini yozamiz xohlagan bitta nom beramiz misol uchun b bir qildimda uni tenglashtiramiz birinchiga tenglashtiramiz birinchiga tenglashtiramiza qa ochib yopamiz va qaranglar e'tibor qilamiz dasturimizni ishlatib ko'rganimizda uzr hozir boshqa narsa chiqib keldi dasturni ishlatib ko'rganmiz flatter va to'r ya'ni biz kiritgan yani, ma'lumotlar chiqishni boshladi klass ishga tushdi klassni ishga tushirish uchun nima qildik birinchi deb bi yozdik klass nomi bilan yoni yozdikda unga bitta instans berdik unga klassni o'zini tenglashtirib qo'ydik tenglashtirganimizda hozir aytib o'tganimdek konstraktor nima uchun kerak klass klassni chaqirganimizch klass chaqirdikku avtomatik ishga tushirdi klassni chaqirganimizda avtomatik ishga tushirish uchun bizga konstraktor kerak bo'ladi ekan shuncha ishlatdik agar mana bu konstraktorni olib qo'ysam nima bo'ladi bizda qaranglar hech narsa chiqmaydi chunki ma'lumotimiz turaveradi uni chiqargani konstruktor ishlamayapti ya'ni klass ishga tushganda avtomatik ishga tushiradigan uni konstruktor yo'q shuning uchun ishga tushmayapti menimcha tushunarli bo'ldi konstruktorlar nima kerakligi keyingi darslarda xudo xohlasa hali judayam ko'p klassda mavzu davom etamiz birma bir